Sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining tahliliga nazar tashlaydigan bo'lsangiz, og'ir oqibatli aksariyat hodisalar haydovchilar mast bo'lgan vaqtda sodir etilganligiga guvoh bo'lasiz. Shu sababli ham Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bu kabi qoida buzarliklarini aniqlashga alohida e'tibor qaratishmoqda. Aynan shu yo'nalishda Chirchiq shahrida o'tkazilgan tungi reyd vaqtida inspektor tomonidan Lada rusumli transport vositasiga to'xtash ishorasi beriladi. Ammo haydovchi to'xtash o'rniga tezlik oshirib qochib ketadi. Ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida ushbu avtomobil to'xtatiladi. Biroq oyoqda tura olmaydigan darajada mast bo'lgan haydovchi mashinani men boshqarganim yo'q deb turib oladi. Xodimlardan biri haydovchini to'xtatish jarayonini telefoniga tasvirga tushirib olgan edi. Unga shu tasvirlar ko'rsatilgach, u transport vositasini boshqarganligini tan oldi. Siz nima sizni? Assalomu alaykum. Ehtiyot bo'ling, ochkingizni. Alkotester yordamida o'tkazilgan tekshiruvda haydovchi mast ekanligi isbotlandi. Mast haydovchini qo'yib yuborish jinoyatga yo'l ochib berish bilan barobar ekanligini, yo'lda har bir soniyada biror bir falokat sodir bo'lishi mumkinligini, bu falokat kimningdir umriga zomin bo'lishini o'ylab ham ko'rmagan bu insonning harakatlariga qanday baho berish o'zingizga havola. Ammo inspektorlar haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yishdi. Bir so'z bilan aytganda katta bir falokatning oldi olindi. Yo'llarda hamisha hushyor bo'ling, aziz harakat ishtirokchilari.